Ben sizge bugün bitti zor sizni xursand qiladigan yoki aksi bir chiroyli xabarni yetkazaman. Hayotda omadli bilan omadsiz inson bo'lmaydi. Yo'q. Omad va omadsiz degan narsa aslida bir insonni ma'lum bir vaziyatga nisbatan bergan bahosi hisoblanadi. Aslida hayotda qaysidir jarayonga nisbatan harakatda davom etayotgan yoki harakatdan to'xtagan insonlar bo'ladi. Endi qarang, omadli insonlar ma'lum bir jarayonga nisbatan ishonchli bo'lib qoladi. Ya'ni natija qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar doimiy harakatda bo'ladi. Omadsiz inson bo'lsa ko'proq uni natija qiziqtiradi va harakatdagi uni bardoamiyligi emas, balki jarayondagi natijaga nisbatan diqqatni fokusni saqlaganligi hisobiga omadsiz insonlarni bir jarayonni yakuniga yetkazmasdan to'xtatib qo'yish, oxiriga bormasdan umidsizlanish, stressga, depressiyaga nisbatan moyilligi ortishiga sabab bo'ladi. Shu sababli hayotda omadli, omadsiz insonlar yo'q.